Ya assalomu alaykum qadrli do'stlar, Katyollar YouTube kanalimiz obunachilari. Bugun katyollarimizni Qirg'izistonga eksport qilyapmiz, faqat O'zbekistonga emas, Qirg'izistonga ham katyol sotamiz. Hozir bu katyollar qanaqa qilib Qirg'izistonga o'tib ketadi? Qanaqa qilib to'lovlari qanaqa, yetib olishlari qanaqa, qanaqa mashinada ketadi? Bu narsalar bilan tanishtirib o'tamiz. Chegaragacha o'zimiz bordik. Katyollarimiz, videolarimiz yoqqan bo'lsa albatta like bosishni unutmang. Kanalimizga mehmonlar albatta podchasa tugmasini bosib qo'ying. Andijon viloyati Norin tumaniga katyolimiz dastavka qilinyapti. Bu ham shu Norin kapaga o'rnatiladi. Hali videolarimizni qarab turib, ko'rib turinglar, 4 etajli xonadonga. Mana. Bu yana Qirg'iziston davlatiga o'zgin shaharga mana o'rnatiladi. Bugun yakshanba, dastavkalarimiz qilib tursak, xudo xolasi. Neç kilo çıktı? 213 kilo ya yemem. Kırgızistan'da özgün şahari git. Qirg'izistonlik podpisiylar, agar Qirg'izistonga katyol kerak bo'lsa, dastavka 1 kilosi 40 sentdan o'tar ekan. O'shgacha boradi. O'shgacha Andijondan, ha? Bishkekka 5 sent qo'shilar ekan. Xullas 1 kilo yuk 40 sentdan o'shga o'tib ketar ekan mana. Katyolimiz 213 kilo chiqdi. O'zgin shaharga. Qirg'izistonga dastavkalarimiz bo'lyapti. Ventilyator termostatlari mustaqilligini nima bo'lib ichiga solinadi. Ichiga solib qo'yamizmi aka? Polujni registratsiya bo'ladi mana, polujni dastavkalar.